Uchinchi qism. Yillar bo'yi inson qo'li tegmagan, parvarishdan uzoq, begona o'tlardan ko'rinmas holga kirgan bog'cha bilan istalgan mahalla va hattoki shahar ayollari ahvoli o'rtasida katta o'xshashlik bor. Bu bog'chada yetishgan narsalarning ko'pi iste'molga yaroqli mahsulot bo'lib yetishishi qiyin. Bog'bon tarbiyasi bog'cha uchun begona edi. Shu sababdan har nihol o'zicha qanday yo'l topsa, shunday o'sib yotardi. Mahalla ayollari ham shunday. Kichik yoshdan quloqlari tarbiya uchun burilmagan. Faqat betakalluf bir turmushning beparvo tarzi quloqlariga quyilib, qalblariga qadar o'rnashgan. Shu sababdan ular hislariga, orzulariga to'g'ri kelgan narsalarni o'zlari bilganicha o'zlari xohlaganicha qoillatib bajarishardi. Faqat aql va mantiq zaruratiga, axloq va fazilat amriga kelganda loqayt qolishlari ko'zga tashlanadi. O'tirib birovni g'ibat qilishda, chog'ishtirishda, chaqimchilikda, bahslashishda, urushda barcha mahoratlarini ishga solib, o'rtaga chiqaradiganlar ko'p. Ammo o'zlarini bundan saqlaydigan ayollar ozdir. Ayollarning hammasi shunday deyish insofdan bo'lmasa kerak. Ular orasida ham orzu umidlari, maqsad va tuyg'ulari, faoliyatlarini Alloh rizosi uchun qiladigan, irodasini hislari qarshisiga qudratli bir qo'mondan kabi chiqara oladiganlar bor. Go'yoki tasodifan yovvoyi o'tlar iskanjasida qolgan noyob bog' guli kabi. Ba'zan bu gul atrofini qichitqi o'tlar qoplaydi. Chirmovuqlar o'raydi. Tikanlar qurshaydi va gulni yoniga yaqinlashib bo'lmas holatga keltiradi. Lekin baribir uning xushbo'yi atrofga yoyilishidan, go'zal rangi yiroqlarga joziba taratishidan ko'z quvnaydi. Dimoq chog' bo'ladi. Jon huzur qiladi. Fotimaning turmushga chiqishini eshitib tabriklagani kelganlar orasidagi xonimni ham Fotimalar mahallasining guli deyish mumkin. Bu xonim Fotimaning turmushga chiqishini eshitib tabriklagani kelganlar orasidagi xonimni ham Fotimalar mahallasining guli deyish mumkin. Bu xonim Fotimaning jasoratli qarorini qutlagani va unga bu qarorda sobit qolmoqni tashviq qilgani kelgandi. 2 kunlik huzur halovat uchun fazilat va haqiqat yo'lini tark etmasdan yolg'iz qolib, mashaqqatlarga duch kelsa ham sabr etishni maslahat va nasihat qilgani kelgan bu ayol xush qarshilanishga arzigulik, yaxshi kutib olinishga munosibdir. Qalbi haqqa bog'langan, yomonlikdan yuz o'girgan insonlardan boshqalarga o'xshamagan porloq bir vijdon bor. Ushbu xonim fazilatsizlikni, faizsiz yashamoqqa tashviqni, haqsizlikni, huquqsizlikni ko'rganda qo'l siltab, ko'z yumib ketmaydigan, iloji boricha chora topishga, tadbir qilishga kirishadigan, hech bo'lmaganda ich-ichidan istirob chekadigan vijdon sohibasi edi. Ko'pchilik xato manzil tomon kim o'zarga shoshgan bir davrda, ularni haq yo'lga yurishga undashni amr etgan bir vijdon sohibasi edi. Fotimaning eshigida bir xonim turardi. Ko'rinishida sokinlikdan boshqa narsani ifoda etmagan, samimiyatdan boshqa narsa o'qilmagan chehrasidan qalbiga boqsangiz, vulqonlar otashli, ummonlar kabi bezovta bir olamning aks etganini ko'rishingiz mumkin. Eshik ochildi. 40ga yaqinlashgan, o'rtadan baland, uzunga yaqin bo'yli, boshini sharf bilan yaxshilab o'ragan bir ayol ko'rindi. Kech qachon kelmagan, bir uzoq qo'shni tashrif buyurdi. Fotima har kuni bir necha mehmonlar kelishiga odatlanganligi va ularning kelish sababini bilgani uchun uyiga ilk bor mehmon bo'lib kelgan uzoq qo'shnining tashrifidan hayron bo'lmadi. Uni begonalardek qarshilamadi. Mehmon xonimda har kun keladiganlarda uchramaydigan bir xususiyat ko'zga tashlanib turardi. Harakatlarida,
turishida yo ro'parasidagi odamni hurmat bilan muomala qilishga majbur etadigan viqor va jiddiyat sezilardi. Bir qahva ichguncha qancha zahmat chekkanini takrorlaydigan yoki ming turda g'ibat qiladiganlardan emasligi bilinib turardi. Ayol jimgina qahva ichdi. Tashakkur aytdi. Alloh ziyoda etsin deya duo qildi. So'ng Fatimaning turmushga chiqish haqidagi qaroridan juda mamnunligini aytib, tabrikladi. Bu haqda suhbatlashish mumkin bo'lgan birorta mehmon kelishiga umid qilmagan Fatima shoshib qolganday bo'ldi. Mehmon xonim davom etdi. Faqat qizim, insonlik sharafi xayrli qaror qabul qilishdagina emas, balki turli aziyatlar qarshisida qabul qilingan qarorda sabr bilan davom eta bilmoqdadir. Bu go'daklarga beradigan har bir luqma taoming, aytadigan har so'zing Alloh huzurida zoya ketmasligini, qiymatli bo'lishini unutma. Ularga qiladigan har yaxshiliging payg'ambaringa qilingan yaxshilik ekanini yodingda tut. Bilursanki, u zot ham tug'ilmaslaridan oq otalaridan 6 yoshlarida onadan yetim qoldilar. Yetimlarning ko'z yoshlarini sening mehr shafqating to'xtatsa, sendan baxtli odam yo'qdir. Ha. Bu yo'lda ancha zahmat va aziyat chekasan. Sabr etsang, bu zahmatlar ertaga rahmat bo'lib qarshingdan chiqadi. Peshona terini to'kib insonligini isbot etganni, payg'ambari hurmatiga yetimlarga ko'z quloq bo'lganni Alloh ko'z ko'rmagan ne'matlar bilan siylaydi. Ularga onalari yo'qligini Fatima yaxshi ayol ekan deyishlari uchun emas, Alloh rozi bo'lishi uchun sezdirmaslikka kirish. Fatima qabul qilgan qarori uchun shu kunga qadar ilk marotaba qutlanayotganini tushundi. Uylariga ilk bor kelgan bu xonimning so'zlari riyodan yiroq, g'oyat samimiy edi. Ketayotganda haligacha tanishib suhbatlashmaganidan xijolat bo'lib qo'lini o'parkan, xonimdan duo qilishini so'radi. Bu xil nasihatlarni kutganini bildirdi. Ko'k yuzidagi bulutlarni shamol atrofga tarqatgani kabi, insoniy vazifasini ijro etgach, vazmin qadamlar bilan uyiga yo'nalgan bu xonimning orqasidan yerdagi chang to'zonlarni ko'kka sovuradigan bir shamol turdi. Bironda odam odamni tanimaydigan holat vujudga keldi. U to'zon va quyun ichra sokinlik bilan odimlayotgani ko'zga tashlanib turardi. Bu manzara Fatimaga botilning kelib ketishini, chang to'zon kabi ekanini, faqat haq qudratli va boqiy bo'lib qolaverishini eslatdi. Kim edi bu ayol? Ismini aytishni lozim topmagan, hatto aytmaslikdan ko'nglida huzur tuygan bir ayol. Sababi nima edi? Uyaladigan ish qildimi yoki nechun bunday qilding? Deb so'rab ketadiganlardan biri ekanligi uchun shunday yo'l tutganmikan? Albatta yo'q. Agar ajabo bu xonim ushbu ishni Alloh rizoligi uchun qilganidan va faqat u bilishi yetarli ekaniga ishonganidan o'zini tanitishni istamagandir, deyilsa, javob savolning o'zida aks etgan bo'lardi. Insonda bir dard bor. Amallarini boshqalarga bildirish dardi. Bu dard ba'zan tarbiya va odob doirasidan chiqib ketadi. Inson bir yaxshilik qiladi. Faqat bu yaxshilik mukofotini Allohdan kutmasdan, boshqalarning boshlarini qotirib, quloqlariga yetkazmaguncha rohat topmaydi. Kelajak nasllarga qanday yetkazishadi? Buning ham chorasi bor. Yo'li oson. Darhol marmar lavhaga ko'rsatilgan yordam va o'zining ismini yozdiradi. Tamom. Kim nima deydi? Ba'zan birovga ertalab yaxshilik qilinib, kechqurun yuziga solinadi. Lekin bu jahonda bildirmasdan yaxshilik qilib, bu yaxshiligini yodida saqlab yurmaydiganlarning ham borligi aniq. Haqiqat shuki, Fatimaning mehmoni har so'zi gavhardan ziyoda bu ayol dunyoning ismsiz janoblari orasidan o'rin olishga loyiqligini o'z harakatlari bilan isbot etgandi. Alloh undan rozi bo'lsin.
Uning mukofoti uni tanimagan, faqat ortidan bu yo'lda duo qilganlarning Alloh huzurida qabul bo'lingan niyozlaridir.